mana qodirov bahodir banisaga yotsa banisada o'ldirib chiqib ketadi uyda yotsa uyda o'ldirib chiqib ketadi ko'zingni ochish deb qo'y sahar uchda eshik taqilladi kim u dedi ancha taqilnshu yerga olib kelib vahshiylarcha urib oyog'ini yorib kirgizgan hozir man urib a qilgan paytda mana mana shu rehetkani ushlab qolgan ekan poyezd o'tayotgan bo'lgan mana mana shu yerdan poyezd o'tayotgan bo'lgan shu paytda poyezdga tashlashga ulgumay qolgan ulgumay qoldi poyezd tagiga tashlashga pre qo'ylar qo'yilar endi hali odamni yuzii u desak hafa bo'ladi manhuyda odamlar kirib keldi tani bo'lmaydi. bo'lmaydila poyezd o'tib qoldima poyezd tomonga qarab sudrab qoldim poyezd tagiga taikiga kirib uxlayaman duoduna meniki qiyshaydi menikiga kirib nima qilasan meni xotinim bor bolam bor menikiga kirib nim yotaman deb aaa qilib echingda bor desam aka короче hozir men senikiga kirib uflayman duoduna meniki qiyshaydi eshigimizni taqillatib kelib olib chiqib ketib urib qo'rqitib ov bahodirjon ismoilovich ming to'qqiz yuz oltmish uchinchi yilda tug'ilganman andijon shahardsika ikkinchi uy yigirma ikkinchi xonada yashayman şey jumadan shanbaga o'tar kechasi soat uchlarda eshigim taqilladi uyimni eshigi bolalarim kim u degan ekan men mo'minjonman deb boshqa odamni nomini sotib men mo'minjonman bohdir akani chaqirib qo'ying deb aytibdi bolalarim meni balkonda uxlayotgandim uyg'otib sizni mo'min aka chaqiryapti dedi chiqsam mo'min akam emas u aziz aka. kiyinib tushing aka dedi jindi suhbatim bor gaplashib o'tiramiz siz bilan gaplashadigan gaplar bor dedi men ham yengil trikoi kiydim тапочkani kiydimda ustimga bitta ko'ylak tashlab tushib bordim tushsam prezga chiqib prezda shabadada o'tiramiz dedi Prezga chiqdik Prezga chiqsak u priezdni леstницаsini priezdni butkasini reyzhi turadigan butkani лестницаsini ikkinchi poxonasiga o'tirdi men bu yerda tika turibman bitta arag'i bor ekan haligi araqni olib buni oching aka dedi haligi arani ochdim preyezdchiga baqirdi zagsga olib chiq deb hech narsam yo'q degandim non bo'lsa ham olib chiq deb baqirdi nonim ham yo'q degadi suv olib chiq dedi suv olib chiqtirdi haligi aradan bir paylasini ichdi qolganini gaplashib turib gaplashib turib undan keyin men bir piyla yarim piyla qilib men ichdim ichmadim demayman ichdim haligi gaplarni orasida gaplarni orasida endi o'g'limni gapirdi oldingi oilamdagi oldingi oilamdagi o'g'limi shohruh bilan men anaqaman yaxshiman aka ukamiz birga yashlaymiz boshqa qilamiz deb undan keyin qiz katta katta qizimni gapirdi u oilamdagi nodirani taniyman endi oq ukokaman aytdim aziz tilingdan ketib qolma o'zingda bo'l desam aka короче hozir men senikiga kirib uflayman deadia meniki qiyshaydi u nima degan gaping dedi menikiga kirib nima qilasan meni xotinim bor bolam bor menikiga kirib nima qilasan tilingdan ketma desam bo'lsa hozir uraman deb turtib turtibordi ontarlab tushdim ontarlab tushdim ko'ragimga minib olib turib endi uni savlati ham agar o'zim o'zimni singar bo'lib bir yetmish kilo oltmish besh bo'lganda ham meni bunoqa holatga sololmasdi og'irligi bir, ham 130, 150 kg o'ttiz orasida bor og'irligi bo'yi ham 2 metr deb balandida 2 metr bo'lsa kerak bo'yi ham ko'rangga minib o'tirib, urib qoldi tagidan chiqa olmay qoldim press ham olmay qoldi u paytda shu pressa qo'ylar, qo'ylar degan paytda poyiz o'tib qoldi poyezd o'tib qoldi ana shu poyezd o'tgan mahalda gde tо soat to'rtlar bo'lsa kerak edi uni mana shu nimadan temir yo'ldan anaqasini surishtirsak anshu o'tgan poyezdni vaqti ham chiqadi vaqti ham poyezd o'tib qoldidan poyezd tomonga qarab sudrab qoldi meni yani. poyezd tagiga tasn deb yo'q ungacha poyezd o'tib ketdi bo'ldi ulgurmay qoldi poyezd tagiga tashlashga press qo'yinglar qo'yinglar deb baqirguvdi shunday meni tashlab turib domga qarab kirib ketdi domga qarab kirib ketdi presia meni o'rnimdan turgizib aka betkolingizni yu qo'lingizni yuvib oling db bitta faqirdan suv olib chiqdi boshqa qildi men aytdim yo'q yuvinmay uyga kirib yuvinaman dedimda de. qo'limni manday manday qilib qo'yib uyga qarab kirib keldim u men uyga kirgandan keyin u aziz qaytib yana presii oldiga chiqibdi presini oldiga chiqib уже tong yorishib qolgan preshinni ham ismi azizbek reyschiga chiqib aytibdiki agar men ko'rdim mana bu edi deb unga bunga aytadigan bo'lsang pachag'ingni chiqaraman oq qilaman ko'k qilaman deb qo'rqitibdi uniham qo'rqitibdi i qo'rqitib bo'lgandan keyin bir besh metr uyoqqa o'tib turib kimgadir telefon qilibdi organ xodimiga короче mana shunaqa mana shunaqa ish bo'ldi bahodirni urib qo'ydim endi nima bo'ladi deb telefon qilibdi mana azizbekni guvohliklaridi azizbekni guvohliklari mana syomkamizda ham bor iyoda nimada ham bor syomkasi anaqalari bergan ko'rsatmalari men masalan bu azizga nisbatan aa bir og'iz yo ya yomon gap yo bo'lmasam haligi bir nafsoniyatiga tegadigan gap qilganim yo'q men ikki ming to'rtinchi yili qamalib qolganman o'n olti yilga o'n ikki yilda chiqdim o'n ikki yilda chiqdim 2016 ming o'n oltinchi chiqdim chiqdim chiqqanimdan keyin bir 2 oymi 3 oy o'tgandan keyin qishni kunlari edi mana shu jahon bozorida пadyom yetay yetmay yetay deganimda kechasi chiqib kelayotgandim shunday bitta mashina to'xtashdida old eshikdagi eshikni ochdi orqa eshikdagi tushib turib urib yubordi yiqildim ustimga shunday xuddi kechagi holatda ustimga minganda belidan shunday ushaganimda xuddi shuni sezganman nimaga nimaga deganda bu bolani hamisha shimi shimi dumbasini ustiga tushib yuradi dumbasini ustiga tushib yuradi shimi kucholab ushlaganimda ham shim dumbani ustida edi ну lekin uni ko'rgan odam boshqa bo'lmay u guvohsiz boshqasiz qolib ketgan ashkuni ham qonga bo'lab boshqa qilishib mashinaga o'tirib chiqib ketishgan bu holat bo'yicha bu holat bo'yicha men uyga kirganimdan keyin meni nimaga olib borishibdi obl bolnицaga olib borishibdi oil bolnisada rasmlar bor endi tozalashib tikib boshqa qilib nima qilgandan keyin men yotmayman dedim bolnisada yotmayman dedim nimaga bollarim bir yashar bolam bilan yolg'iz uyda shu tomonlarini o'ylab turib men yotmayman dedim bolniцada qaytib keldim qaytib kelib uyga kelgandan keyin uyga kelgandan keyin Ma o'ng ko'zim o'ng ko'zim iloji yo'q bo'lib ketdi nihoyatda ishib ochishni iloji yo'q bo'lib qoldi nimagaki uyda ham ko'zini tekshirish olmagan nimaga ko'z ochilmayapti qon ketyapti qon ko'zdan ketyaptimi yo havodan ketyaptimi shuni bilmayapmiz degan doktorlar o'sha vahimada yana bordik скорый chaqirib yana bordik и bolalarim o'g'lim birga borishdi bo'pti yotdik yotdik bitta palatada bitta palatada to'rtta kasal to'rtta kasal bolalarim ham ana shu o'g'lim ham an shu bir yashar bola bir yashar bola go'dak hay huni tushunmaydi yig'laydi boshqa qiladi Hali kasallarga tinchlik kerak malol keladi boshqa qiladi e, endi eplab bir kunni o'tkazdik Mesestralar, сестраlar doktorlar kiradi e bolaga ruxsat yo'q bu nimaga olib kirib oldinglar qanaqa ota onasizlar sharoit shunaqa sharoitimiz yo'q hech qanaqa sharoitimiz yo'q uchun olib kelib o'tiribmiz shu yerda uni ustiga uchastkavoy uchastkovoy a shu birinchi kuni buni qo'rqitib qo'ygan uchastkavoyimiz mana qodirov bahodir bolalarimni agar banisaga yotsa banisada o'ldirib chiqib ketadi uyda yotsa uyda o'ldirib chiqib ketadi ko'zingni ochish deb qo'ygan u militsiyani gapi emas u uchastkovoyni emas u ayida uchastkavoylar pastga kelib o'tirishibdi ikki kishi bittasi grajdanskiy formada bittasishu qodirov bahodir kelib buni buni chaqirishib buni nima deypdi yo'llanma qog'ozda olib tushing ekspertizani yo'llanma qog'ozini biz mana ekspertizani olib keldim aka biz hozir hal qilamiz deb nima men aytdim i uchastkavoy ekspertizani olib kelgan bo'lsa nimaga ke palataga chiqib doktorlar bilan bir suhbatlashib boshqa qilib meni oldimga kelib men bilan suhbatlashmasdan pastda skameykada o'tirib olib bunga qog'ozni olib tushing deydi hayron bo'ldim man dedim yo'llanmani olib tushib berchi nima qilishar ekan qog'ozni olishibdida ekspertizaga o'tib boringlar deb keta olibdi. ketyuboribdi bo'pti bizga ruxsat berdi ikkita setkada mayda chidamizni oldik kalaskamizni oldik aramamizni, bolani aravasini hammamiz birga olib chiqib turib undan keyin bitta mashinaga o'tirib qaytdik uyga uyga kelyapsak, uyga kelyapsak. soyga yetganimizda telefon qilyapti kadasilar Bahodir aka ha uyga yetay deb bo'ldi, ketyapmiz uyga yo'q uyga bormang qayting markazga ekspertizaga yetib kelaiy men aytdim bahodirjon men sizlarga o'yinchoq emasman yosh bola emasman hozir qo'limizda ikkita tugun arava bola bitta tashini 20 ming gaplashib ketyapmiz yo'q qaytmasangiz iloji yo'q soydan yana qaytdik ekspertizaga yana qaytdik mana qarang mana andijonni ichi bo'lsa man andijonni bu burchagi andijonni bu burchagi ekspertiza u burchagi obulbanisa andijonni bu tomoni yana qaytib bordik o'g'lib nimaga ekspertizaga qaytib bordik turishibdi Ab kirdi kirdik ekspertizag xotin aytayaptiki, qani buni xulosalari bolnitsada yotgan xulosalari qani nimalari qani syomkalari rentgenni syomkalari desam ham bilmayman deyapti e men senlarga qachongachag u xotin rosa gapirdi uch uchastkavoyga Nima olib kelmading bilasanu yaxshi dedi ularsiz dedi men dedi xulosa bermasligimi dedi nima olib kelmading desa e endi o'ylabmanki bunday og'zakil anaqa qilib qo'yadi dei yo'q dedi men og'zaki qilib qilib dedi shu paytgacha senlarni ko'tingni yopib kelganman dedi ko'taingni yopganman qachongacha yopaman ko'tingni dedi bor dedi hozir qaytib borasan u bolnitsaga rentgen xulosalarini olasan bu yerda dedi nimasini asha kartochkasini olasan dedi заключенияsini kasallik nima varaqasini olib kelasan dedi и menga yo'llanma yozib berdi nima diyor klinikasiga borib rengenga tushib kelyapsiza man aytdim nimaga men pavtor tushishim kerak meni pоlniй rentgen qilishdiyu ko'yragini orqani u ayol nima deyapti biz oishonmaymiz doim yolg'on rentgen beradi bizni sodtda bizga ishgal chiqyapti singan degani sinmagan chiqyaptisingan sinmagan degani singan chiqyapti shuning uchun dedi borib ana o'tib kelasiz bo'lmasa men xulosa bermayman deb dannisi yozib pasportimni kir kopiyasini oldida dannislarimni yozib olib qo'l qo'ydirib olib qog'oz tashlab qo'ydi bahodirga bor dedi buni vipiskasini anaqasini olib kel dedi kasallik varaqasini siz dedi borib <laughs> dedi klinikadan uchastkavoy menga nima deyapti tashqariga chiqqanda hozir <laughs> klinikaga borganingiz <laughs> bilan bahodir aka deyapti ukuni men bittasini olib borguvdim faqat bunnini siyomga qilishi bir yuz qirq ming so'm dedi hozir sizniki yo'q deganda uch yuz ming bo'lsa kerak halig uch yuz ming pul biz uchun biz uchun o'ttiz million pulda o'ttiz million ashukunlari o'ttiz million pul uni ustiga ashu kungacha shu kungacha to'rtta ishdan qoldim to'rtta ishda bir yuz yigirma besh ming bir yuz ellik ming yetmish besh ming topib chiqqanimda ham yo'q deganda besh yuz ming pul topardim işte, min, min, mana telefon звонокr turibdi звонок qilib gaplashsanglar bahodir akani ishga chaqiruvdinglarmi deb ha dedi. yukimiz bor edi urib berish kerak edi chaqirguvdik telefon qiluvdik kılı, deydi Dedi. esuz uyda 300 yuz ming uramiz katta ei uyda olti yuz ming uramiz yuklaymiz yukni vahoga mebel chiqaramiz ana shu ballar. telefon nomerlari turibdi shuncha ham puldan qoldim puldan qoldim ham buyoqda pulimiz yo'q ham qarz olib oldik buyoqdan yana menga bahodir anaqa deyapti man ang aytdim bahodirjon sizga o kundan beri aytib kelyapman pulimiz yo'q qiylanganimizdan o'gay jiyanidan bir bür umr esdan chiqib ketgan jiyanidan 50 ming pul olib keldi borib ana shunda ham ana shu ellik mingni yigirma ikki mingiga menga dori olib chiqib berdi yanaham man yonimizdagilar dedi ana shuncha narsa kelyapti monni yeb olinglar deb beryapti dedim o'g'lim bilan xotinim yeb o'tiribdi shuni bahodirjon to'g'ri tushunaia desam unda nima qilish kerak bo'lmasam yo oanga aytib ko'rsammikan ya, ya bo'lmaydi endi bir narsa qiling da Hodir aka ertaga pul toping deb aytdim agar ertaga pul topsam agar qo'ni Konu qo'shnidan so'rab ko'raman tanish bilishimdan so'rab ko'raman pul topsam agar telefon qilaman sizga dedim ana shunda ham dedim meni olib borib olib kelasizmi dedim Xo'p, pul topsam olib borib olib kelasizmi dedim bo'lmasam dedim men o'zim boradigan bo'lsam bo'pti ko'zanak taqib bir narsa qilib borishim mumkin bunday hisobladim yo'lni aylanib yurib uydan o'tib bu yerdan o'tib qog'oz topshirib uyga kelgunimcha tegirimcha yetmish ming pul ketarekan yetmish ming men men aytdim yo'q buni ko'tarolmaymiz hozir unaqa pul topolmayman ham qo'ni qo'shnidan so'rashim mumkin yuz minggacha berishi mumkin qo'ni qo'shni ham yuz minggacha e, davoim davoim mana shu iplos meni shu kunga soldimi shuncha qiyinchilikka soldimi shuncha qiyinchilikka solib mana shuncha meni xor qilyaptimi jazosini olsin qonun bo'yicha men azizova muhayyo 1990 yil 26 dekabrda andijon shahrida tug'ilganman mana bu odam bilan turmush qurganimga 2 yil bo'ldi shu 2 yil mobaynida birla yashab kelib nima qilayotgan bo'lsam mana shu bola hech tinchlik bermasdan eshigimiz taqillatib kelib ab chiqib ketib urib qo'qitib, uyinga kirib yotaman deb ann qilib nimadan janjal chiqdi deb qo'shilashni dedi degdi mana shunaqa deb uyinga kirib yotsam bo'ladimi debdi erim olib chiqib ichkizib urib dedi mana shunaqa gaplar gapiribdi desam u iplos dedi bitta sizlarga emas hammaga qiladi mana shu yerda uni yuzi yo'q shunaqa deydi endi ana shu kundan beri yuragimni hovushlab o'tiribman kirib qo'rqitib an unaqa qilami deb a nima kuni o'n sakkizinchi kuni soat uchda sahar uchda eshik taqilladi kim u dedim ancha taqillatdi de birinchi ochmadi nima ham qilmadim ancha taqillatgandan keyin ki, kim u desam me, men mo'minman dedi dodin ekim mo'min bo'lsa dedim oshnasi shekilli dedi, de dedi. de deb ni siz dedim mo'minman deyapti chaqiryapti mo'min aka dedim bo'pti deb eshikni ochugadi an keyin eshikni ochib iye aziz tuzukmisan deb ko'rishishdi quloq solib turandi aka tushing dedi bir minutga gapim bor pastga dedi bo'pti de deb tushib Ketişti, ne ki mene bolam ya karabi yattım. Çe közüm ilengen eke, yani eşi takkalladı. Ne ki keldi şekilde saat ke karasam, tör yarım la bop bop. Kirip geldi, tane bom edi. Oğladı. Oynap <laughs> gülüp Oyna, <bülüp>, çıkıp geldi. <laughs> <laughs> Urup kasat yorup hamma yog'ini qizartirib ko'gartirib kirgizib kirdiyu o'zini tajavordi yubordi nima qilishni bilmadi, voy to' deb qo'limda bola <laughs> yig'laydi <laughs> kimni chaqirishni kimga borishni bilmayman yana kep bolim meni bir birbalo qiladi deb ko'chaga chiqa olmayman, birovni chaqiradi skoriy chaqirdim xolos qo'shnini chaqirib chiqdi uchastkavoy chaqirdik boshqa qildi. keluvdi bo'pti murosiga keltirib qo'yinglar bo'lmasa boshqa desak yorib yuorar ekan o'ldirib yuorakan palon qilar ekan chiqarib yubor deymiz qo'limizda emas deydi